Markaziy saylov komissiyasi internet nashrlari bilan joriy yilning oktyabr oyida bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovlarida ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikni kuchaytirish hamda tayyorgarlik ishlarining olib borilishi va o'tkazilishini yoritish bo'yicha ikki tomonlama memorandumlar imzoladi. Har birimiz saylovchi sifatida oldinda turgan muhim jarayon saylovga ko'rilayotgan tayyorgarlikni kuzatib boryapmiz. Bu jarayonda siyosiy partiyalarning faolligi, xalqaro kuzatuvchilarning ishtiroki va o'z o'rnida hududlarda tashkil qilinayotgan saylovoldi tashviqot tadbirlari haqida o'qiyapmiz, eshityapmiz, ko'ryapmiz. Demakki, aholiga ayni jarayonlar haqidagi ma'lumotni yetkazishda ommaviy axborot vositalarining o'rni muhim. Hozirga qadar Markaziy saylov komissiyasi tomonidan mamlakatimizdagi 20 ga yaqin yetakchi ommaviy axborot vositalari, jumladan internet nashrlar bilan prezident sayloviga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish jarayonlarini yoritish bo'yicha ikki tomonlama memorandumlar imzolangan. Hamkorlikni ifoda etuvchi navbatdagi hujjatlar Markaziy saylov komissiyasi hamda Kun.uz, Effekt.uz, Taftish.uz internet nashrlari va Darakchi gazetasi o'rtasida ikki tomonlama memorandumlar imzolandi. Bugungi kunga kelib 1480 ta ommaviy axborot vositalari vakillarini biz akkreditatsiyadan o'tkazdik. Bu oldingi eng ko'p bo'lgandan 350 ga ko'p. Hali akkreditatsiya davom etyapti. Men o'ylaymanki, bu rekord ko'rsatkichga ega bo'ladi. Ayniqsa chet ellik ommaviy axborot vositalarining vakillarining ishtiroki oldingi saylovlarga nisbatan bir necha barobar ko'payib ketdi. Bu bizga bo'lgan, bizni bu yilgi bo'ladigan saylov jarayonlariga bo'lgan qiziqish. Aytilgandek, imzolangan memorandumlarni amalga oshirish doirasida barcha darajadagi saylov komissiyalarining faoliyatini izchil yoritib borish, siyosiy partiyalar va nomzodlar uchun ularning saylovoldi dasturlari qoidalari, mamlakatimiz ijtimoiy-siyosiy, iqtisodiy rivojlanishining muhim masalalariga oid mustaqil nuqtai nazarlarini saylovchilarga jamoatchilikka yetkazishda ommaviy axborot vositalarida teng hajmda efir vaqti va nashr maydoni ajratish yo'li bilan keng va teng imkoniyatlar yaratishga alohida e'tibor qaratiladi.